Assalomu alaykum, Chorva kanali obunachilari. Mana bizda sigir sog'aydigan apparatlar bor. Milatsi, Barbaros, Ardem bor. Ikki xil, uch xil apparatimiz bor. Narxlarni kelishtirib beramiz. Telefon qilishsa. Manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Telefon nomerlar: 90lik 343 30 71, 33lik 077 66 94. Tagiga ham yozib qo'yamiz telefon nomerni. Mana bog'lansalaring, kelishtirib beramiz narxini. Har xillari bor apparatni. Endi kichkina video qilib anaqa qilganimizga hammasini olmadik. Mana bor uch to'rt xil apparatimiz. Shu apparatlar.